Akavkalarımız sotilgan variantidan sizlar ko'rsatib o'tamiz. Mana bu sotilgan ekan, akavkalarimiz laboga solib olib ketyaptilar mana. İçini bitta oching, içini to'xtang, to'g'rizmi, to'xtang mana. Ko'pchilik so'raganlardan mana keldi-yu ketdi. Sizlar ham shoshilinglar, bu yerda yana bir dona ichkarida ham bor. Lekda mana olib ketyaptilar akavkalarimiz laboga solib. Mini traktörler ve texnikalarni magazini. Mana shu yerga kelaverasizlar, podvalida juda ko'p siz xohlagan turdagi barchasi bor. Mana bu yerda mana yig'ilish jarayoni bo'lyapti. Aka-ukalarimiz kelgan texnikalarni yig'yaptilar. Mana kelaverasizlar, xohlagancha mahsulotlar bor. Har xilasidan bor, mini traktorlarni kattasidan deysizmi, kichigidan deysizmi, velosipedlarni katta kichiklaridan, hamma narsasidan bor. Batafsil video davomida aytib o'tib ketdik. Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Qora viloyati Galosiyo tumanida mana sizlarga va'da qilganimizdek elektron muravaklarni chiqarib ko'rsatyapmiz. Mana shiddatli mini texnikalar magaziniga keldik va sizlarga shu yerda videolarni yoritib boramiz. Mana orqada Labo avtomashinasiga yuklandi. Bitta elektron muravakimiz ketdi. Manzil eslatib o'tamiz. Galosiyo tumanidagi Agrobank yonida hokimiyatni qarshisida shiddatli mini texnikalar magazini bor. Kelaverasizlar yo'lni yoqasida mana elektromobillarni barchasidan qo'yilgan. Hozir narx navosi bilan qancha rasxodi bor, hammasini batafsil aytib o'tib ketamiz aka-ukalarim. Bir donadan like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Hozir Vobkent tumaniga ham boramiz. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa Vobkent tumanidan ham sizlarga narx navolarini yoritib boramiz. Bir donadan like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Aka-ukalarim, bir narsani sizlarga aytib o'tib ketay. Buxoro viloyat bo'yicha mana shiddat mini texnikalar bitta o'zi faqat 3ta tochkalari bor. Boshqa yerlarga yana ham aldanib qolmanglar. Shiddat mini texnikalarni sexi shumi yo filiali shumi deganlaringizga ko'pchilik ha mana shu yer deb sizlarni aldashlari mumkin. Sizlarni fikr mulohazalaringiz bular uchun juda muhim. Kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldiringlar. Sizlarni fikr mulohazalaringiz bilan boshqa xil yana mini texnikalar kerak bo'lsa aytsangizlar, ketirib beradilar. Buxoro bo'ylab dastavkalari bepul, viloyatdan tashqariga bo'ladigan bo'lsa kelishilgan holda dastavkalari qilib beriladi. Shu yerdan olgan mahsulotlaringizni zapchaslari ham bor, bemalol servis xizmatlari ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar, qolgan ma'lumotlarni biz berolmagan ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa aka-ukalarimizdan bemalol olaverasizlar ma'lumotlarini. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'ringlar, bir donadan like tugmasini ham bosib qo'yishni unutmang. Telefon raqamlarini eslatib o'tamiz. 55 bilan 594-94. Mana shu raqamlari 24 soat ishlaydi sizlarning xizmatlaringizda. Har bayramda chegirmalar bor, sovg'alari bor. Bemalol kelaverasizlar aka-ukalarim 3ta filialga ham. Assalomu alaykum aka-ukalarim yana bir bor. Mana bu yerda mana tikuv mashinalari ham bor ekan. Shular haqida ham sizlarga video qilamiz. Marhamat, videoyimizni oxirinda o'tkazmasdan ko'ringlar. Oxirida mana bularni narx-navolarini ham aytib boramiz sizlarga. Qani ketdik, tikuv mashinalarini ham ko'pchilik so'rar edi. Shular uchun maxsus videolar bo'lyapti. Bularni ham narxi, krediti, so'mga, servisi, garantiyasi hammasi haqida hozir aytib o'tamiz. Manzilimiz o'sha manzilimizni eslatib o'tamiz yana bir bor. Buxoro viloyati Galosiyo tumanida
Agrobankning yonida, hokimiyatning qarshisida mana tikuv mashinalar markazi. Qani ketdik ichkariga. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Bular haqida ma'lumot aytib o'tib keting. Narxlari, kreditga qancha chiqadi, naqdga qancha chiqadi, servisi bormi, garantiyasi qancha bularga tikuv mashinalarini yetkazib berish xizmatlari haqida. Bu mashinkamiz Averlo 4 iplik hisoblanadi. Jack E34 hisoblanadi. 4 iplik. Xitoy mahsuloti, stollari mana 4 iplik hisoblanadi. Yog'lari bor, pedallari bor. Eng yaxshi nimasi? Nimasi? Motorlari serverli. Ekonom variant. 4 iplik nimasi bor. Jack'ni mahsulotimizni 4 ipligi bor i 5 ipligi bor. 4 ipligi bor, 5 ipligi bor. Kreditga, naqd pulga chiqaveradi. Chegirma bilan ham beraveramiz. Masalan, kreditga 6 million 400 bo'lsa, foiz chegirma bilan naqd pulga beramiz. Jack F4imiz materialni yengil o'rta bo'lsa ham maksimal tikuv tezligi 5 minutiga aylanadi. Brand nomi Jack firmasining brendovi nomi avtomatik moylashga moslashga. Bu kishini ham bu motori servo motorlardan tikuv maydoni maydonchasini LED lampalar bilan yoritib turadi. Stollari mana masalan hamma joyini bemalol ko'ring. F4 kreditga 4 million 700 bo'lyapti. Naqdga 10% qilib beryapmiz. 10% bor demak. Keyingi tikuv mashinamizchi? Keyingi tikuv mashinkamizni ham tikuv nima deydi? Bir tikishli hisoblanadi. Xitoyning Shangong firmasining tikuv mashinkalari. Stollarini, masalan, ip qo'yadigan joylari bor, serverlari bor, motorli, buni ham serverli. Serverli bo'ldiki, sizga ekonom, to'pni anchagina ekonom qiladi. Ekonom qiladi. Bir xil yetkazib berishga xizmat qiladi. Narxi necha pul bilan chiqyapti? Bu 4 million 500 bilan kreditga chiqyapti. Yana 10% chegirma hisobi bor. 10% naqd pulga chegirma bor demak. Naqd pulga chegirma bor. Prisus mashinkamiz. Bu mashinkamiz ham servo motorli hisoblanadi. Mana shu yig'ib, terib, beriladi, etib berish. Dastavka xizmatlari bor. Dastavkasi bor, 3 yilgacha garantiyasi bor. Masalan, servis xizmatlari bor. Prisus mashinkamiz ham 4 million 500 kreditga turibdi. Yana arzon qilib beramiz. Kelishtirib beramiz. Kim? Mana bunisichi? Bu Sumser raspishvalka mashinkamiz. Bu kishi ham avtomat mashinka hisoblanadi. Motori serverli. Bu raspishvalka qilib beradi. Motorlarni bemalol raspishvalka qiladi. Bu kishi 8 million 400 kreditga deb aytamiz. Stollari o'zini Brandway firmasi bilan emblema qilib bosilgan. Stollardan Sumser deb yozilgan. Santimetrlari bor. Har bir stolning o'ziga santimetrlari ham bor. Bulari beriladi. Uyni uyizga korobkaga etib, ochib beriladi. Ustanovka qilib, garantiya beriladi. Garantiya beriladi demak. Men utuglarni ham zo'rlaridan bor ekan bu yerda. Bular necha puldan ekan? Parlik utuglarimiz bor, Pelikan. Ha. 3ta 7ligi ham bor. Masalan, bular kreditga 900 ming deb aytyapmiz. Naqdga chegirmamiz bor. Chegirmalar bor. Nikai mashinkasi bu ham juda tikuvchilikka to'g'ri nima qilayotgan foydasi tegadi. Masalan, parlik bo'lmasa ham bemalol ishlatib ko'rsa bo'ladi. Og'irligi baland. Zimba ham shunday. 250 ming kredit narxi deb aytyapmiz. Arzon bo'ladi. Arzon bo'ladi, yana kelishtirib. Mana bularni haqida ham
Mesela yog'larimiz bor, alohida sotiladigan. İplarimiz bor, alohida shu mashinkaga nima qilib, yoniga bemalol sotiladiganlar ham bor, qaychilar bor. Mana bular nech bilgan qo'llar mashinkalar mana bular. Janomi mashinkasi 14 xildan 21 xilgacha bemalol tikishlarni tikadi. Bu mashinkamizni stoli yo'q, lekin bemalol boshqa xohlagan joyingizga stolga etib qo'yib, sinovga qilsa bo'ladi. O'zi tayyor holda bo'ladi. Tayyor holda bo'ladi demak. Averlo Muham Janomi firmasiniki, Xitoyniki Averlo 4 ipligi. 4 iplik. Qarang, hozir sizlarga agar firmachilardan yo o'zini brend asosida misol uchun tikishga yo boshqa narsaga bir xil futbolkalar yoki kiyimlar haqida brendvi aka-ukalarimiz murojaat qilsa, mana bunaqa ulardan chiqarib beraverasizlarmi? Kiyimlarni, futbolkalarni brendini tushirib. Bemalol. Bemalol tikish. Tikish sexi aytmoqchiman-da. Seximiz ham bor. Ha, brend o'zini brendini nima qilib? Shuni tushiraykan, mashinkalarni ham bemalol topib keltirib berishimiz mumkin. Tikuv mashinkalari ham bor. Bemalol aloqaga chiqa verasizlar. Videolarimizni o'tkazmanglar. Ana endi nasib bo'lsa ko'chadan sizlarga elektromuravek narxlarini ham aytib o'tamiz. Qani olg'am. Like bosib qo'llab-quvvatlaysizlar degan umidda biz. Hali ham like bosmagan bo'lsangizlar, aka-ukalarim, bir donadan mehnatimizni qadrlash uchun like tugmasini bosib qo'yinglar. Marhamat. 1,5 tonnalik-a bu. 4 mosli. Muravimiz hisoblanadi. Povishenie, poniženie bor. Povishenie. Aha, ruchniki bor. Ikkita kalit, ikkita pulti bor. Asosiy nimasi, foydali joyi, uchta skorost bilan yuriydi. Aha. Zadni peredni oladi. Tormozlari bor. Ramalari uchtalik. Har bir ramasini santimetr, 5 santimetrdan 15 santimetrgacha bo'ladi. Aha. Ana yana telefon qo'yib, zaradga o'ldirishga ham bemalol imkoniyatimiz bor. Poворотниклари yonadi, signallari bor. 70 km ha, bitta zapravka. 65, 70 km. 70, tezlik 50. 75 gacha tezlik. 75 gacha tezligi mana aka-ukalarim, bemalol boraverasizlar. Mana bu akkumulyatorlari mana. 52-talik 5-ta akkumulyator. 52-talik 5-ta akkumulyator. 1700-talik miya, 1700-talik motor qo'yilgan. Motor qo'yilgan. 2-ta butamondan, 2-ta butamondan 4-ta risollar bor. Risollari ham bor, bemalol mana. 1,5 tonna. 1,5 tonnalik. Narxi necha pul bilan chiqyapti endi buni? Naqdga 20 million 500 deb aytyapti. Aha, 20 million 500 naqdga, kreditga? Kreditga 25 million bilan chiqyapti. 25 million bilan chiqyapti. Salarkalik benzinliklarchi mana bular. Keling. Benzinliklarni ham ko'rsatib o'taylik sizlarga aka-ukalarim. Mana shu yerdan. Benzinlikni ko'rsak, mana 1,5 tonnalik samosval varianti. Ha. 1,90 ga 1,40. 1,90 ga 1,40 borti. Tezligi 120. Tezligi 120. Rasxodi Seska vilkalardan qo'yilgan, rasxodi 100 km'ga 3,5 yengil shuna yurganga, og'ir masalan yuk bilan 4,5 benzin yeydi. Aha. 175-talik motorlardan qo'yilgan. Radiatorlari ham bor. Zashniklari ham. Zashniklari hamma narsa. Poniženie ham bor. Naqdga endi buni necha pul bilan chiqadi? 39 million kredit deb aytamiz. 10% chegirma qilib naqdga beryapti. Naqdga chegirma qilib beryapti. Silindri ham. Aha. Mana bunisi ham shu narsa. Ikkalasi deb. Bunisi 2 tonnaligi. 2 tonnaligi. 2 tonnaligi. 175 tonnalik motorlardan. Ha. Poniženie bor. 5-ta skorost bor. Radiatori shu motorni sovutish uchun. Mana vodinoy deyiladi. Vilkalari Seska vilkalardan qo'yilgan, 120 tezlikda yuradi. Kilometr 100 km'ga 3,5dan 4,5 gacha rasxod qiladi. 220 ga 1,40 borti. 220 ga. Sollari usulit qilingan. Sollari usulit qilingan ekan aka-ukalarim, shuni bilinglar, usulit qilingan narsa vashi zo'r narsa bo'ladi. Mini traktorchalarimiz necha pul bo'lyapti? Motokultivatorimiz Bema, Brandway firmaning mahsuloti bo'ldi. Bemalol
bu hamma joyni ko'ring. Narxi? Arzon, nima? Salarka ekonomichni bo'ladi. Ekonomichni. Plombalik. Shu mototkultivator qancha ishlasa, o'zini plombovay nimasi bor, freezer bor, shuncha sizga xizmat qiladi. Xo'sh. Pomishchenie podzhenitsya bor. Sport bor. Nimalar ko'rishingiz mumkin. Narxi kreditda 15 million 500 deb aytaman, yana 20% qilib beraman. 20% bor. Maydasichi? Greenix 7.3. 7.3 xo'sh. Aha. Benzinlik bo'lib, mana bera benzin baki bor. Bera havo chiqaruvchi, yo'q, booster bor. Masalan, freezer ichkaridan qo'yiladi. Freezer ichkaridan. Aha. Avtol baki ichkari tomonda joylashgan. Ichkari. Narx puli? Puli bo'lsa 7 million 600 kredit narxi bo'libdi. Naqdga arzon qilib beriladi. Naqdga arzon qilib beriladi yana ham, demak. Mana bu king necha o't kuchiga ega bu kattarog'i? Excalibur 15 o't kuchiga ega. 15 o't kuchiga ega, demak. Bunga ham motori 1100 deyiladi. Bemalol turbaki bor, akkumulyatori bor. Bunga ham frezeri bor. Bemalol tortib yoqlaydigan joyi bor. 3ta skorisi bor. 3ta skorisi. Bu skor sigor. Chaqlar ham bor. 192 deb aytdi. 192. 192 bo'ldi, 15 otkichi. Ha, mana yana sizlar ko'pchilik so'raganda bemalol mana ichkari taraflardan ko'rsatib o'taylik mana mashinalar. Liqib taxlangan. Zadniga ursangizlar orqa kameralar ishlaydi, ko'rsatadi mana. Ular mana bu yerda ventilyatorchasi bor yozda, pechkasi ham bor. Bu 1 tonnalik, ha? 1 tonnalik. Hozir yoqib ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana kameralar. Kameralar ishlab turibdi, ko'ryapsizlarmi? Mana bu pechkasi. Pechkasi. Mana bemalol ishlatavorasizlar aka-ukalarim. 1 tonna yukka mo'ljallangan. 1 tonna yukka mo'ljallangan elektromuravegimiz. Buni narxi necha pul bilan chiqyapti? 33 million chiqyapti. 33 million. Narxga 52 talik. Aha. Skorisi bor. Fleshka 100 bin. Masalan, radio bemalol. Zadni kamerasi ham bor. Rangi zo'r ekanda. Lukchalari bor. Bemalol. Chiroyli akvariya yasalgan. Aha. Bu 5 kilolik 1 tonnalik bu ham, ha? Bu ham 1 tonnalik. Aha, 1 tonnalik variantimiz mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Hozir sizlarga akkumulyatorlarni ma'lumotlarini berib o'tamiz. Mana bu ham motorlari 52 talik nechta qo'yilgan bunga? 5ta. 5ta. 5ta akkumulyator qo'yiladi. Ramalarni ham ko'ring. Mana ramalari. Masalan, panijensi bor. Miyasi 1200 talik, motori ham 1200 talik. Motori ham 1200 talik. 4 tarsi. Futunka, jelezna futunka ichida zashyonni deyiladi. Aha. Mana, qo'yishini panijensi bor, ruchniki bor. Ruchniki. Telefonni bemalol zaryadga qo'yish uchun imkoniyati yetarli. Shular bemalol zaryadga berib bo'ladi. Ikkita kalitda, ikkita pulida bor. Zashni nimalari ham bor. Yon tomondan zashniklari ham bor. Aha. Asosiy nimasi, foydali joyi seska vilkaladan qo'yilgan. Seska vilka. Seska vilkaladan. Fanalari, hammasi diodli. Diodli. Buni narxi necha pul? Buni 1 tonnaligimizni narxi 18 million 500 deb aytyapman. Aha. Yana arzon bo'ladi, lekin kredit narxi 23 million 500 deb aytyapman. 23 million 500 demak. Keyin mana shu 1 tonnaligimizni 500 kilogramligi ham bor bu yerda mana. 2 rullik mana bunoqasidan ham bor. Bemalol.
Bir yerde bana fleşke ketedigen joyu bor. Bemal ol müzik açanı içtik etiyor asla. Ventilatörleri bunda yan bor. Tepada yan ventilatörleri bor. Ana oynaları. Bemal ol iki kişi ketse böledi bir yerde yan. 500 kilo yükken mölcallengen. Bunun arka ne çipulinde? Bana akumulatörü 80 talik. 80 talik. Motoru, miyası 1200 talik. 1200 talik. 500 talik getirdi. Aha. Anası diyotli. Diyotli faraları. Bu yan bu işe... Aha. 1 tonnalik bir... 300 milyon. Kança? 300 milyon. 300 milyon 300. Kredit narxi 3 yillik 14 foizdan qilib beriladi. 1 yil garantiya, 3 yil servis xizmati bor, ha bularda ham. Yo'q. Bu 3 oy servis xizmati bor, 1 oy garantiya. 1 oy garantiya. Demak, mana shuna ekan. Bu ham o'shani ersa, aka-ukalarimiz rangi prosta boshqa xilidan 1 tonnalik mo'ljallangan elektron muraviklarimiz. Mana ichlarini, munisini ham hammasini ichi bir xil aka-ukalar, mana ko'ryapsizlarmi? Gaz, tormuz, iki kişi bemal ol ketadi, içkarıda peçkesi yan bor, ventilatör yan bor. Telefon kılıyorasla ekran yüzdeki nomerlerge, Özbekistan böyle dastavka hizmetleri bor. Bukhara böyle dastavka böyle digen bosa bir pul, Bukhara'dan taşkarıge çıka digen bosa dastavkaları kilişilgen holda böyle de. Bu mini traktörçamız ne çipul böyle? Bu mini zubri soplanadı, ekonomişini varyan, selarkası tam yiydi. 24 saat işlesem, 25 de salarken işlesem. 25 de salarken. Ne çoğut küçük iyi geldi bu? 24, 32. 24. Tam bir kütüda freezer yan bu. Aha. Freezer yan, kasat yan. Bana. Eke okeyleri. Masalan, bira. Dinamiyam, iç karga. Ha. Akumulator çası, oddi akumulator bana. Benim alol oddi akumulator bana mı yonadı? Masasını. Asasını kursatırdı. Rulları gidravlik ya. Üçte skorstan ibarat. Şeyli panijensi bor. Aftolbakiyan bor. Aftolbaki yonu da iki. Allah'ı da iki. Bunga nimala koşu berladı anayinde? Bunga frezeri koşu berladı. Lekin bunu balonları yana katta küçük ham bo'ladi. Aha. Moslashtirilgan, to'xlagan variantda. Ha, demak, kattaroq joyga, agar kattaroq bo'lgan joyga kengaytirsalar ham bo'ladi, kichikroq bo'lsa ham saqlansa bo'ladi, demak. Voh. Bemalol bo'ladi, shuni bilinglar mana. Furjinalar qo'yilgan stenalarning tagida. Stenani ham o'ziga moslashtirib bo'ladi. Moslashtirib bo'lsa bo'ladi. Narxi necha pul endi opa buni? Buni 47 million deb aytyapmiz. Aha. Kreditda yana arzon bo'ladi, naqdga 42 million bo'ladi. 42 million naqdga demak. Yana kelishlar demak. Mana bunisi necha pul bo'ldi mana? Vashi zo'r ekan. Turistlarda olib yurishlarga ham mo'ljallangan bu. Aha. Tricycle, bemalol, hamma joyga. Temirlik dugala o'tgan. Ha. Tagi, sifat sidenya, bagaj ham bor. Aha. Yo'qsa bagaj balonchalari akkurat qilingan 5 ta 20 talik akkumulyator ketadi. 5 ta 20 talik akkumulyator 70 km yuriydi, ha? Bitta 40 45 km bemal yuriydi. 40 45 km. 5 tez nimadan oshmaydi. Oshmaydi demak. Tezligi oshmaydi. Tormozi, ruchnoy tormozi bor. Ruchnoy. Monitorga qancha zaryad qoldi? Qancha bor, hammasini ko'rsatib turadi. Kilometrlarigacha ko'rsatib boradi. Zadni peredni oladi. Skorsi bor. Skorsi bor. Naqdiga 19 million deb aytyapmiz. 19 million kreditgacha. Yana kelishib beramiz, kelishtiramiz. Kreditga. Yo'qmi? Naqdiga faqat. Mana bunisi velosipedimizchi. Velosipedimizni masalan, tezligi 45-50. Ha. Bemalo 50 km yuriydi. 50 km yuriydi. 3ta skorusi bor. 3ta skor. 3ta pulti bor, 2ta kaliti bor. I akkumulyatori 48 talik akkumulyatorni 2ta kaliti bor. 2ta kalit. Mana bu yoqda ham kaliti, pultlari bor. Kalit. Amortizatorli, EOS hisoblanadi. Mo, ana. Katta kichik bo'laverar ekan demak. Mana bu ham chiqadi bemalol. Oh, mana. İki kişi bemalol minse bo'ladi. İki kişi bemalol minse bo'ladi demak. Skorsli. Monitori bor, buni ham monitori.
Mana. Zaryadı bor, hancı yürüyüş mümkün, kırtıp tıradı, oynaları. Ha. Zadlı bir yürüyü, favorotikleri bor. Mesela telefon kıyadığa, zaryadığa, oladığa, imkoniyatı mavcud. Aha. Benim o kırışlar mümkün. Pule? Pule? 10 milyon, 40 milyon, 40 milyon, 40 milyon, aha. 5 milyon de nakka ekan. 5 milyon nakka. Ha. Neç pul böyle yaptı bula indi? Rus parçevini peso stili değil adı. Hmm. 15 milyon 500 deyip aytıl yaptı. Kredit narsa. Aha. Buna 80 kilometre bembur gidiydi. Bunu zaryatkanı 5 saatte zaryatka oladı. Aha. 80 kilometre yuradı. Tezliği 70 keçe kütarladı. 70 keçe kütarladı. Aksallik tomonu, monitoru, özünü içgali tomonda cöyleşken. Mantorga, çan büseyem, su tekseyem, hiç ne yapamaydı. Hança kilometre yurdu, hança zaryadı bu, ben onu kursatadı. 32 amperlik akumulatörle kuruldu. 32 amperlik. Bu nasıl? Tesla variantımızın kızıl diskalik Tesla değil adı. Aha. Monitoru bor, muhta, munga ham, monitoru alohida büseyem. Hança tezligi bor, hança naması bor, bemal kursadı, kança zaryat bor, kança yürüyüş mümkün, bemal kursadı. Jitki, yoklar yan bor, bana jitki, masla. Tormuzlarını kutup olmaz idi uçun. Soğukla da yokuş dedi. Bor, işte skorusu bor. Pavişenye, panijensi, faraçalar yonadı, skorusunu bemal ol, aylantırıp doğrulaşınız mümkün. Mana bera, bulutçular yan bor, yüz beyan bemalı koyuşuz mümkün. Bemalı rulu dana boşlar ki teorasılar kevkeler müzikalar mı ya? 32 amperlik oldukta akumulator koyuldu. 32 de. Bunası super değil adı. Bu terasikl değil adı, super variantı. Bu yerde 5 ta akkumulyator ketadi, 20 amperlik. Arkasiga 300 kilogram gacha bagajı ketadi. Hammasi qulflik kalitli. Monitori bor, masalan, bemal ko'rishingiz mumkin. Monitorga qancha zaryadi bor, zaryadga to'lganini ko'rsatadi. Qancha zaryad qolibdi, hammasini ko'rsatadi. 3ta skorostga yuradi. 3ta skorostga. Eng qulaylik tomoni. Ham qo'lda tormozi bor, ham oyoqda tormoz. Oyoq. Mana oyoqqa tormoz olishga varianti bor. Ruchniki bor. Ruchnik bor. Zadni peredni oladi. Gazlar ham bor. Povorotniklar ham bor. Faralari diodli. Narxi? Narxi 15 million 500 kreditga bo'lyapti. Naqdda 20% qilib beryapmiz. 20% bor. Demak, aka-ukalarim, mana narx-navolar bilan tanishib chiqdingizlar. Ekraningizdagi nomerlariga aloqaga chiqib yurasizlar. Kreditga qanday qilamiz? Aka, shuni bir tushuntiring deganlarga pasportlaringiz olib kelasizlar. Pasport yagona darchadan kuluch beriladi. Bemalol kelib mana shu yerdan istalgan mahsulotlaringizni olishlaringiz mumkin. Xohlasangiz ayolingizga tikuv mashinasini olib bering. Xohlasangiz mana bu yerdan mana bunoqa texnikalarni olishingiz mumkin. Bularni filiallarini aytib o'tib ketaman. Vobken tumanidan ham video syomkalarini qildik. Vobken tumanida, Jondor tumanida va Galosiyo tumanida mana shu yerda texnikalari bor. Ekran yuzidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga videolarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, bir dona like tugmasi bilan baholab qo'yishni unutmanglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'linglar.